Uy-joyga ega bo'lish shubhasiz har bir insonning hayotida muhim o'ringa ega. Mamlakatimizda arzonlashtirilgan uy-joylarning qurilishi ko'plab yurtdoshlarimizga ana shu imkonni bergani rost. Ammo qurilish ishlarining sifatsiz olib borilishi yangi uy sohiblarining haqli noroziligiga sabab bo'lmoqda. Qoraqalpog'istonda ana shunday holatga duch kelgan yurtdoshimizning murojaati hal etildi. 2019-yilda Qo'ng'irot tumanida arzonlashtirilgan uy-joylarga ko'chib o'tgan aholining quvonchi uzoqqa cho'zilmadi. Chunki qurilishlarning sifatsiz shartnomada ko'rsatilgan talablarga javob bermasligi ko'p o'tmay ma'lum bo'lib qoldi. Katta mablag' evaziga va bank kreditlari asosida qurilgan uylardagi muammolar ayniqsa tom qismlarida, eshik va romlarning sifatsizligida, devorlarida o'z aksini ko'rsatdi. Shuningdek, chiqindixonaning uylarga yaqin joylashganligi ayniqsa yoz oylarida qator muammolarning kelib chiqishiga sabab bo'ldi. Shundan so'ng uy egalari Qoraqalpog'iston Respublikasi monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligi hududiy bo'limiga murojaat qilishdi. Murojaatdan so'ng agentlik xodimlari voqea joyiga borib o'rganishdi va muammolar murojaatda ko'rsatilganidan ham ko'proq ekanligiga guvoh bo'lishdi. Xususan chiqindi suvlar yig'iladigan chuqurlarning ham sifatsiz qurilganligi aholi uchun qator muammolarni keltirib chiqarayotganligi aniqlandi. Shundan so'ng agentlik xodimlari qishloq qurilish invest injiniering kompaniyasiga qurilishni olib borgan korxona ga so'rov xatlari bilan chiqishdi va oradan vaqt o'tib kamchiliklar bartaraf etilishiga erishildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi monopoliyaga qarshi kurashuv komitetining tutunuvchilar huquqlarini qo'rqoq boshqarmasiga murojaat etib edik. Asfaltida jatqizib berdim ekan, Xudoyga shukr, yaxshi. Ortimizda musordan ari qaray ko'chirib beru harakat etdi. Kanalizatsiyani ham ikkiga bo'lib berdi, tualetdagi kanalizatsiyani. Sosin uydagi kamchiliklarni hammasini istedi, mana asfaltdan solib berdi uyning oldiga, mana maktabga yaqin. Qurilish ta'mirlash ishlari natijasida chiqindixona ko'chirildi va yangidan chuqurlar har bir xonadon uchun alohida qurib berildi. Shuningdek, atrof muhit tartibga keltirilib, uy devorlari ta'mir talab bo'lgan xonadonlarda qo'shimcha ta'mirlash ishlari ham olib borildi. Bu esa murojaat egalarining turmush tarzini yanada yaxshilash uchun imkon yaratdi. Amina Qurbonyazova, Azamat Mirzabekov, Qoraqalpog'iston yoshlari.